Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz Target xususiy maktabi Yunusobod tumanida 3-chi filialimizni ochmoqdamiz. Mana shu siz ko'rib turgan binoda bizni maktabimizning 3-chi filiali tashkil topyapti. Hozirgi kunda remont jarayonlari, ya'ni ta'mirlash jarayonlari ketmoqda. Kelinglar, men sizlarni bir bino bilan tanishtirsam. Avvalambor binoning joylashgan joyi Yunusoboddagi mana Zenit zavodi Alfraganus Universitetining oldida joylashgan. Bu tomonimizda mana chorraha, chorrahada qoq chorrahaning o'zida joylashgan joy. Hovlisi mana juda ham katta. Bu yerga biz stadion quryapmiz. Bolalar uchun katta stadion qurilyapti. Bu tomonlarda mana chiroyli bog'lari mavjud. Kelinglar, endi ichkariga kirib, ichkarilarni bir ko'rib chiqamiz. Hozirgi kunda qabullarimizni boshladik. Tinchlik filialimizda qabul jarayonlari ketmoqda. Qiziqqan ota-onalar, Yunusobodda yashovchi ota-onalar bemalol borib, Tinchlik filialimizdagi ofisimizda uchrashib, biz bilan tanishib, shartnoma tuzishlaringiz mumkin. Azizlar, demak, ichkarini tanishtirishda davom etamiz. Mana bu yerda administratsiyamiz bo'ladi, bu yerda sotuvxonamiz. Ota-onalar bemalol kelib shu yerda shartnoma tuzishlari va maktab haqida ma'lumot olishlari mumkin bo'ladi. Bir haftadan so'ng sotuv menejerlarimiz kelib, bu yerda ish faoliyatlarini boshlashadi. Shunday ekan, bemalol bu yerga kelib ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi etajga e'tibor bering, koridorlar keng, patologlar baland va xonalar shinam qilingan. Birinchi etajda asosan boshlang'ich sinflarni qilmoqchimiz. Birinchi sinfdan 4-chi sinfgacha bu yerda mana xonalarni ko'rsatadigan bo'lsak, xonalarimiz keng, shinam, yorug' xonalar qilingan. Xo'p, davom etamiz. Barcha 1-chi sinfdan 4-chi sinfgachalarni birinchi etajda joylashtirish imkoniyati bor. Keng, katta-katta xonalar qilingan. Har bitta xonamiz, demak, deraza, yorug'lik tushishi hammasi hisobga olingan. Bu yerlarda ham katta xonalar. Mana bu yerda 2-chi etajga chiqamiz. Bu tomonga garderob qilinadi, ya'ni o'quvchilar issiq kiyimlarini shu yerga yetishadi. Bu eski holati, biz buni hozir yangi jihozlaymiz. Garderobimizni, jihozlarni yangilaymiz. Ketdik, davom etamiz 2-chi etajga. Hozir 2-chi etajda mana bu tomonda o'qituvchilar xonasi va 2-chi etajimizda mana koridorlari mana shunaqangi keng. Shinam, patologlar baland, bolalar mazza qilib o'qishiga sharoit. Bu yerda ham xonalarimiz 2-chi etajda katta-katta qildik. Hammasi xonada quyosh nuri tushish imkoniyati hammasi mana katta-katta qilingan. Mana bu tomonda biz aktiv zal, katta aktiv zal qilyapmiz. Bu yerda o'sha treninglarimiz, yig'ilishlarimiz mana shu yerda o'tadi. Mehmon spikerlarimiz kelganda mana shu aktiv zalda o'tkaziladi. Mana bu yerda xonalar bilan bir tanishadigan bo'lsak, hozir remont jarayoni ketyapti, demak, fevralgacha remontni tugatib, fevraldan o'qishni boshlamoqchimiz. Mana tepada 3-chi etajimiz ham bor. 3-chi etajimizda ham 2-ta katta xona joylashtirganmiz. Mana bu yerda medpunkt qilyapmiz. Demak, medsestra va doktorimiz o'tiradigan alohida medpunkt. Demak, bu tomonda fizika, biologiya, kimyo xonalariga laboratoriyalar mo'ljallayapmiz. Bu yerda sanuzillar, o'g'il bolalar uchun alohida, qiz bolalar uchun alohida sanuzillar va mana bu xonalarda hammasida biz laboratoriya xonalari qilyapmiz. Bu yerda ham laboratoriya xona, quyosh nuri tushish imkoniyati. Havo aylanishi uchun ventilyatsiya tizimi. Koridorlarda ham ventilyatsiya tizimi o'rnatilgan. Azizlar, biz yerto'la, ya'ni podvaldamiz. Bu yerda bu tomonda sport zal, bu tomonda sport zal va bu tomonda oshxona bo'ladi. Demak, hozir bu yerda mana remontlar qizg'in jarayon, remont jarayoni qizg'in davom etmoqda. Bu yerda
katta bir klasatka spor zal qilyapmiz. Mana bu to'silgan bu tomoni hammasi oshxona. Oshxonada o'tirib ovqatlanadigan joy bo'lyapti. Bu tomonda esa ovqat pishiradigan joy qilinyapti. Mana bu tomonda ovqatlar, u tomonda pishiriqlar, bu tomonda ovqatlar, bu tomonda esa o'quvchilar o'tirib ovqatlanadigan joy bo'lyapti. Hozir bu yerda endi ancha remont ishlari ketyapti. Nasib bo'lsa remontlarimiz 1-fevralgacha bitkazib, 1-fevraldan o'qishlarni boshlamoqchimiz. Azizlar, mana binoyimizni o'rganib chiqdik. Hozirgi kunda remontlarimiz qizg'in davom etmoqda. Ota-onalar bemalol kelib, shartnomalar tuzib, farzandlaringizni imtihondan o'tkazib, ro'yxatga yozilishingiz mumkin bo'ladi. Sababi bizda imtihon asosida o'qishga qabul qilamiz. Farzandingiz shu kunga qadar qaysi maktabda o'qiyotgan bo'lsa ham, bemalol kelib bizda imtihondan o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. Va hujjatlashtirish ishlari ham bir necha kun davom etishi mumkin. Shuning uchun ertaroq biz o'quvchilarni qabul qilishni boshladik. Azizlar, yana bir yangiligimiz bor. Bizda target aksiyalari yo'lga qo'yilgan. Ya'ni siz ota-onalar uchun farzandingizni qanday qilib target xususiy maktablarida bepul o'qitish mumkinligini imkoniyatini yaratganmiz. Shunday ekan, target aksiyasi haqida ham to'liq ma'lumot olishni istasangiz, Olmazor tumanida joylashgan Tinchlik maktabimizga tashrif buyurishingizni so'rab qolamiz. Bemalol target aksiyalaridan sotib olib, farzandlaringizni bepul o'qitish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Demak, barchalaringizni target maktablarimizda kutib qolaman. Sog' bo'linglar.